Qanday qilib oila va ishni muvozanatda ushlash mumkin? Hozirgi kunda ko'pchilikda keladigan savollar va muammolar aynan shundan iborat. Agar ishga e'tibor qaratadigan bo'lsam, oilam, bola chaqam qolib ketadi. Bor e'tiborimni oilam, bola chaqamga qaratadigan bo'lsam, ishimdan ko'nglim to'lmaydi deyishyapti. Siz bunday muammolarga duch kelmaslik uchun birinchi bo'lib o'zingizga reja tuzib olishingiz kerak. Masalan, men hayotda ikkalasini muvozanatda ushlab muvaffaqiyatga erishgan inson sifatida, ya'ni oddiy o'qituvchilikdan oila va ishni muvozanatda ushlab, ham ishimda, kasbimda, karyeramda muvaffaqiyatga erishib, ham oilamda, farzandlar tarbiyasida, farzandlarimni oliy ma'lumotli respublikamizning eng nufuzli oliy dargohlarda o'qishlariga qanday qilib erishdim deydigan bo'lsangiz, birinchi o'rinda siz oiladagi muvozanatni qo'lga kiritishingiz kerak. Bu nima deganingda, siz ishlab keldingiz, ishlab kelganingizdan keyin uyda endi ishni unutgan holda bor e'tiborni o ishlarga, farzandlarga qaratdingiz. Lekin sizning ishdagi vazifalaringiz bor, to'g'rimi? Uyga kelgandan keyin ham bajaradigan ba'zi bir vazifalaringiz bor. Ko'pchilik ustozlar, endi men aynan o'zim ona til va adabiyot fani ustozi bo'lganligim uchun oddiy o'qituvchilik faoliyatida, maktabdagi ish jarayonida qanday qilib ishlash, 20 soat, ba'zilar 30 soatlab dars olishadi. Qanday qilib shu 30 soatlab dars olgandan keyin, oilaga kelgandan keyin charchamasdan, nima deydi, tetik holatda bolalarga e'tibor berish mumkinligini ko'pchilik so'rashadi. Xo'p, avvalambor siz ishingizni sevsangiz, o'z kasbingizga mehr qo'ysangiz, shu kasb orqali halol rizq topishni istasangiz, siz bu kasbning oddiygina ishtirokchisiga aylanishingiz bu juda katta xato. Bo'ldi, men o'qituvchiman, bordim, 20 soat darsimni o'tdim, keldim deyish bu juda katta xato. Siz oddiy o'qituvchi bo'lib o'tib ketishingiz mumkin, lekin siz shu kasbda haqiqiy muvaffaqiyatga erishish uchun siz birinchi o'rinda bu kasbning qaysi soha bo'lishidan qat'iy nazar oddiy etik do'zlikdan ham dunyo boylar qatorida turadigan insonlar bor. Ya'ni juda katta muvaffaqiyatga erishganlar, oddiy sartaroshlikdan ham juda katta muvaffaqiyatga erishganlar bor. Endi zamonaviy ayollar orasida oila, bola chaqa, ish, bularning hammasini birgalikda tutish uchun siz birinchi o'rinda reja tuzib olishingiz kerak. Bu qanday reja deysizmi? Shaxsan o'zimga keladigan bo'lsak, men birinchi bo'lib darsimda, ya'ni o'sha maktabda o'qituvchilik faoliyatini yuritayotgan paytimda har bir darsimni shunchaki o'tmasdim. Bu o'tgan darsimda 45 minut davomida o'quvchilarim shu mavzu bo'yicha mukammal bilimga ega bo'lishlari uchun uyda ham o'z ustimda albatta ishlardim. Xo'p, aytishingiz mumkin, uy ishlari shundoq ham ko'p, bolalarning tashvishi shundoq ham ko'p. Qanday qilib uyda vaqt topasiz? Ha, siz uydagi kuningizni rejalashtirmas ekansiz, siz oddiy o'qituvchi bo'lib o'tib ketaverasiz. Uyda bolalar qanday qilib yuqori muvaffaqiyatga erishishi mumkin, qanday qilib bolalar kuchli insonlar bo'lishi mumkin desangiz, buni o'qituvchilarning farzandlari misolida ko'rishingiz mumkin. Shaxsan o'zim ham oddiy o'qituvchining farzandi bo'lganman. Ota-onam menga hayotda unday bo'lish kerak, bunday bo'lish kerak deb hech nimani rasamadi bilan solib bergan emas. Ular bizga shunchaki hayotiy misol sifatida o'rnak bo'la olishgan. Biz ota-onamizning har doimgi qiladigan ishlarini uyga kelgandan keyin ham eslayman, onam rahmatli maktab direktori bo'lsalar ham uyda albatta o'sha paytlarda konspekt yozlardi. Har bir mavzu bo'yicha konspekt yozlardilar va har bir darsda kerakli bo'lgan beradigan ma'lumotlarni bizga, masalan, Alisher Navoiy ijodi bo'yicha, Bobur ijodi bo'yicha ertaga o'tadigan darslarning g'azallarini uyda bizga o'qib berardilar. Ehtimol shundan bo'lsa kerak adabiyotga qiziqish uyg'ongan. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, oilada ota-ona o'rnak bo'lish kerak. O'zi mana bu ishni qil, mana bu ishni qilma deb bolangizga uqtirganingizdan ko'ra siz o'rnak bo'ling. O'zingiz rasamadi bilan har bir ishni, demak, tozalikka e'tibor berganda ham, o'qishga e'tibor berganda ham siz o'zingiz kitob o'qimas ekansiz va o'zingiz o'rnak bo'lmas ekansiz, bolangiz rivojlanmaydi, bolalaringiz kuchli bo'lmaydi. Bitta narsa esimga tushdi. Yaqindagina eng kichkina farzandim, ya'ni qiz farzandim aytdi, keyin bitta narsani kuchli e'tibor berdim-da, "Sen buni qanday bilasan?" desam, "Sizdan o'rganganman" dedi. "Men qachon senga shu gapni aytgandim?" desa, "Siz aytmagansiz, ona, siz qilib ko'rsatgansiz. Doim shunday qilganligingiz sababli ham men mana shu narsani tartib bilan mana shunday qilishni
o'rganganman deyapti. Demak, bundan kelib chiqadiki, siz zamonaviy kuchli ayol bo'lmoqchimisiz? Oilada ham, siz har bir qilayotgan ishingizda ham eng zo'rini qilishga harakat qiling. Eng zo'r farzandlaringizga ham eng zo'r natijalarni xohlayapsizmi? Ularni shunga ruhlantira oling. Masalan, bolalaringizga oddiygina orzular bilan cheklanib qolishga yo'l qo'ymang. Bolalaringizga katta orzular qilish va u orzular uchun faqatgina ilm olish, o'qish, izlanish kerakligini o'rgating. Demak, bizning yo'limizni yoritadigan eng nima deydi? Shamchiroq desak ham bo'ladi, quyosh desak ham bo'ladi, ilm bo'ladi. Demak, o'qituvchilik bilan repetitorlik darajasiga chiqquncha, o'sha repetitorlikdan o'quv markaz ochib, Buxoroning chekka bir tumanidan Toshkent shahriga kelib katta bir o'quv markaz ochish darajasiga chiqquncha, bu narsada juda katta mehnat va tinimsiz mashaqqat yotadi. Aytmoqchi bo'lganim, men Toshkentga ko'chib kelgan paytimda, repetitorlik faoliyatimni boshlaganimda, ertalab soat 5 dan boshlardim abituriyentlarimni tayyorlab, kechqurun soat 1-2 gacha ertalabki darsim uchun testlar, yangi ma'lumotlar yig'ardim. Bu orada hech qachon farzandlarim osh-ovqatdan quruq qolishmagan, ularning osh-ovqatini vaqtida qilganman, uy ishlarim qolib ketmagan, hammasini rasamada bilan vaqtida qilganman va o'zimning dam oladigan soatlarim evaziga kasbimni, shaxsiy rivojlanishimni yo'lga qo'yganman. Siz agar hozirda bir kunda keling 8 soat yoki 9 soat uxlayotgan bo'lsangiz, kelajakda ham hech qachon balansni, muvozanatni ushlay olmaysiz. Siz shu oddiy o'qituvchilik bo'yicha o'tib ketasiz. Qachonki siz o'zingizning dam oladigan soatlaringiz evaziga shaxsiy rivojlanishni yo'lga qo'yadigan bo'lsangiz, shu kasbingizda eng zo'ri bo'lishni istasangiz va bu rivojlanish orqali farzandlaringizning ham jamiyatda eng zo'ri bo'lishni istasangiz, albatta birinchi o'rinda o'zingiz o'zgaring. Bu o'zgarish hozirdan boshlanishi kerak. Ertaga o'zgaraman, indinga o'zgaraman degan fikrlar sizni faqat vaqtingizni o'g'irlaydi, umringizni ketkazadi. Shunday ekan, inson birinchi bo'lib o'z oldiga to'g'ri maqsad qo'yish kerak. Maqsadingiz eng yuqori darajaga erishishmi? Bu uchun kerakli bo'lgan har bir mashaqqatni yengib o'tishingiz kerak. Demak, bu yo'lda siz eng avvalo oila va ish muvozanatini to'g'ri taqsimlay olishingiz kerak. Demak, birinchi bo'lib siz ustozsiz, maktabda dars berasiz, daftar va hujjatlarni uyga ko'tarib kelmang. Qanaqa ishingiz bo'lsa, maktabdagi ishni o'sha joyda bajarishga harakat qiling. Ya'ni bunda vaqt chegarasini o'rnating. Ya'ni siz bugun darsingizni o'tib bo'ldingiz, shu dars bo'yicha daftar tekshirishingiz kerak, vazifalar qilishingiz kerak. Shuni imkon qadar maktabning o'zidayoq tugating. Uyga sizni uy ishlari kutib turganini his qilib kelishingiz kerak. Ish jarayoningizga boshlangan ishni ish joyingizning o'zida yakunlang. Ya'ni siz bugun keling sizga yana rahbar tomonidan qanaqadir qo'shimcha topshiriq berildi, u topshiriqni kechqurun uyga borgandan keyin bajaraman demang. O'sha berilgan paytning o'zida bajarish imkoniyatiga egasiz. Chunki sizning imkoningizdan ortiq topshiriq berilmaydi. Va aytib o'tganimdek, ishdagi berilgan vazifalar ishning o'zida bajarilsa, siz uyga uy bekasi bo'lib kelasiz. Agar ishdagi muammolarni ham uyga yetaklab keladigan bo'lsangiz, ish bilan uy muvozanati butunlay buzilib ketadi. Tayyor materiallar bazasini yarating. Bu nima degani? Aynan ustozlar uchun sizga kerakli bo'lgan, adabiyotdan kerakli bo'lgan materiallar bazasi Telegramda o'zingiz uchun shaxsiy hujjatlar papkasini oching va u yerga ona tili bo'yicha alohida, adabiyot bo'yicha kerakli bo'lgan, o'zingiz topgan va darslaringizda foydalanadigan, o'quvchilaringizning natijasi uchun foyda beradigan ma'lumotlar bazasini tayyor qilib topib qo'ysangiz, ertaga dars jarayoningizda ham, faoliyatingizda ham bulardan o'rinli foydalanasiz. Masalan, to'plangan kerakli fayllarda to'plangan bazasini, bu baza sizning yangilanib borish kerak bo'lgan imkoniyatlaringiz. Ya'ni bu bazaga har kun chiqqan yangiliklar bor, darsliklardagi yangiliklar bor. Shular bo'yicha ma'lumotlarni qo'shib boraverasiz va sizda tayyorgina imkoniyatlar paydo bo'ladi. Va istalgan vaqtda sizga mavzu bo'yicha kerakli bo'lgan ma'lumotni undan bundan so'rab yurmaysizda, o'zingizdagi fayllar bazasidan topib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Tekshirish tizimini soddalashtiring. Bu nima degani? Ya'ni siz o'quvchilarning vazifalarini tekshirishingiz kerak, testlarni tekshirishingiz kerak. Bu tizimni aniq mezon asosida baholashni yo'lga qo'ying va siz daftar tekshirayotgan paytingizda
boshqa narsaga chalg'imang. Ko'pchilik o'tiradi, mana aytishadi, ustozlarning eng katta muammosi. Ko'p vaqtim ketib qoladi daftar tekshirishga, test tekshirishga. U vaqt orasida siz faqat daftar tekshirmayapsiz-da. Telefondan foydalanyapsiz, borib kim bilandir gaplashib kelyapsiz, bor fokusingizni qilayotgan ishingizga qaratsangiz, chalg'imasangiz, shundagina siz vaqtdan unumli foydalangan bo'lasiz. Natijani tez va oson usulda tahlil qiling. Ya'ni sinfingizda 30 ta o'quvchi bormi? O'sha 30 ta o'quvchingiz o'syaptimi, tushyaptimi? Buni natijalar asosida tahlil qilishingiz kerak bo'ladi. Xatolarni kamaytirib, sifatni oshirishingiz kerak. Ya'ni siz bilyapsiz, bugungi darsingizdan ko'nglingiz to'lmadi. Nima uchun ko'nglingiz to'lmadi? Chunki bugungi darsni o'tishda ro'yxatingizda qaysidir buzilishlar sizga ta'sir ko'rsatdi. Ya'ni uyda bolangiz betob bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa boshqa moddiy muammolar. U muammolarni hammasini unutgan holda darsga kirsangiz, darsingiz o'zingiz kutgandan ham samarali bo'ladi. Tizim, tartib, natija, ya'ni siz o'zingiz kasbingiz bo'yicha eng zo'ri bo'lmoqchimisiz? Bugun boshlang. Ertaga hech qachon ertaga tugamaydi. Uy ishlari va oilada. Endi siz maktabda hamma ishingizni yakunladingiz, kasbiy faoliyatingizdan ko'nglingiz to'q holda uyga kelyapsiz. Endi uyga kelgandan keyin siz ishdagi muammolarni to'liq unuting. Maktabda qaysidir bola bilan qandaydir muammo bo'ldi yoki qaysidir ota-ona bilan muammoli vaziyat, ya'ni bahsli vaziyat bo'ldi. U sizning ruhiyatingizga ta'sir ko'rsatdi. Lekin bu ruhiyatni hech qachon uyga olib kelmang. Maktabdagi holat uchun sizning bolangiz aybdor emas. Juda ko'p ko'ramanda, mana shu bola bechoralar, o'qituvchilarning bolalari bechora maktabdagi vaziyat uchun onasining asablari tarang bo'lganini ko'radi va uyda o'sha asabi tarang bo'lgan onadan yaxshi gap ilinjida ko'zlariga mo'ltirab o'tirishadi. Bo'ldi qilay, ishdagi muammo ishda qolsin, siz uyga haqiqiy ona bo'lib keling. Demak, muhim qoida. Vazifalarni uyga kelganingizdan keyin siz onalik vazifasi bor, ayollik vazifasi bor, uy bekalik vazifalari bor. Bu vazifalarni o'rnida qiling va bu vazifalar orasida eng ko'p o'zbek ayollarni chalg'itadigan, vaqtingizni oladigan bu o'sha kimlarnidir muhokama qilish. To'xtating o'sha kimlarnidir muhokama qilishni. O'sha muhokama qilishga ketgan vaqtingiz, bolalaringizga e'tibor bersangiz, ularning kelajagi siz kutgandan ham porloqroq bo'ladi. Yo'q deyishni o'rganing. Nega yo'q deyishni o'rganasiz? Chunki sizning imkoniyatingizdan ortiq darajada sizdan yordam so'rashyapti. Ya'ni menga bugun bu masalada yordam berasanmi yoki bugun mayli moddiy jihatdan so'radi. O'zingizda yo'q narsani topib berishga harakat qilmang. Yo'q deyishni o'rgangan kuningiz siz o'sish sari bir qadam qo'ygan bo'lasiz. Ya'ni inson hamma narsaga ha, xo'p deyaverish uning ruhiyatiga bora-bora ta'sir ko'rsatadi. Shunday ekan, siz eng avvalo oila va ish muvozanatini qo'lga kiritmoqchi bo'lsangiz, ularni bir xilda ushlamoqchi bo'lsangiz, sizni mana bu faoliyatdan chalg'itadigan har qanday narsaga yo'q, bo'ldi deyishni o'rganing. Va bu sizni kelajakda ikkala jihatdan ham, ya'ni farzandlari jamiyatda o'z o'rniga ega bo'lgan, respublikaning nufuzli oliygohlarini tugatgan, jamiyatda kerakli mutaxassislar bo'lib yetishgan, hamma faxrlanadigan onaga va albatta shogirdlari muvaffaqiyatga erishgan ustozga aylantiradi. Kechki 1 soat qoidasi. O'zingiz uchun vaqt ajrating. Men aytganimdek, demak bu vaqt orasida siz o'zingizning o'sishingiz uchun, o'zingizning rivojlanishingiz uchun vaqt topa oling. Har kuni 1 soat o'zingizning o'sishingiz, rivojlanishingiz uchun vaqt ajratmas ekansiz, siz hozirgi hayotdan hech qachon yuqoriga ko'tarila olmaysiz. Bu hayot sizni hech qachon tashlab ketmaydi. Muvozanat bu hamma narsani 50 ga 50, ya'ni teppa-teng bo'lishi emas, balki ishda bo'lgan diqqatni, ya'ni ishga diqqat qaratayotgan paytingizda, uyda bo'lganda esa bor e'tiboringizni uyga qaratishingiz. Ba'zilarda, ba'zi o'rinlarda siz demak, ishda faoliyatingizdagi oiladan bo'lgan qaysidir muammolar tufayli ishga ta'sir ko'rsatishingiz mumkin yoki boya aytib o'tganimdek, oiladagi paytingiz ishdagi qaysidir ruhiy bosim tufayli oilaga ta'sir o'tkazishingiz mumkin. Mana shu narsalarni unutgan kuningiz, shu chegarani qo'ya olgan kuningiz, ish va oila chegarasini qo'ya olgan kuningiz, siz oilada ham, ishda ham
eng kerakli insonga aylana olasiz. Oilaga bera olish ko'nikmasidir. Ya'ni uydagi e'tiborni oilaga, ishdagi e'tiborni o'sha o'quvchilarga bera olish ko'nikmasini o'zingizda shakllantirasiz. Va siz ish va oilani muvozanatda ushlaydigan, zamonaviy, rivojlangan, hamma havas qiladigan ustoz va bir oilaning eng baxtli bekasiga aylana olasiz. Siz kasbingizda va oilada umuman zamonaviy ayol sifatida muvaffaqiyatga erishishni xohlasangiz, hoziroq YouTube sahifamga obuna bo'ling va keyingi videolarimni ham ko'rishni tavsiya qilaman. Bu bilan siz albatta hozirgi darajangizdan yuqori natijaga erisha olasiz.